Kimi ko'rganmiz? Puli bilan ko'milganini. Kimi ko'rganmiz? Mansabi bilan ko'milganligini. Kimi ko'rganmiz? Unvonlari bilan ko'milganligini. Yerni tagiga kirayotganda hamma bir xil kiradi. Nabiy sollallohu alayhi vasallam aytganlardek, kim qo'rqsa, ertaroq harakat qiladi. Endi kim ertaroq harakat qilsa, albatta manziliga yetadi. Harakatimizni qilib qolaylik, chunki bu qabr bizning asl vatanimiz. Inson bolasi to'rtta bekatdan iborat hayoti deganmiz. Onani qorni, dunyo hayoti, qabr hayoti, oxiratdagi abadiy hayot. Bu onani qornida ixtiyori yo'q edi. Dunyoda ixtiyori bor, qabrga kirganda ixtiyori bo'lmaydi, oxiratda natijani kutasiz, hech qanday ixtiyori yo'q. Biz mana shu ikkinchi hamma narsani hal qiladigan holida turibmiz. Kimga 10 yil qoldi, kimga 5 yil qoldi, kimga qolmadi uni. Seni molingdan Allohga qasamki, senga nasib etgani faqat kafanlikdir. Qarang, boydi ham, kambag'aldi ham bir xil surubga o'raladi.